Shu temirli basseynimiz uvol bo'lib ketmasin. Kimga kerak ekan, a? Xo'p, размер larni aytamiz. Voy, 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 ozgina lirik chekinish. Hozir ko'rinyaptimikan sizlarga? Laylaklar. Dachaga kiruvdik. Xo'p, basseynimiz 1, 2, 2,5 ga 2,5 ga, chuqurligi 1 u 1,5, 1,60 lar atrofida. 2,5 ga 1, 2, 3. Demak, qadamlar hisoblaganda 3 qadamga 2,5 qadam, 3 metrga 2,5 metr. Chekkalari mana швеллер, shu bo'yi mana olib keta oladigan odam bo'lsa, shu bo'yi olib ketsin yo kesib, mana shunda to'rtta bo'lakka kesib, taglarini alohida kesib, доставка qilib beringlar desanglar, kelishamiz, gaplashamiz. Tayyor basseyn. Yana bir 100 yil, 200 yil, 300 yil xizmat qilsa kerak agar. Kimgadir basseyn hisobida kerak, qiziqsa. Yo'q, menga metall kerak desa, толщина si 5 bo'lsa kerak. Толщина si 5 bo'lsa, 5 bo'lsa kerak. Qiziqqan odamlar bo'lsa, telefon tashlab ketaman, aloqaga chiqinglar.